Sani ishing-ku mana. Yarim million aholimiz ishsiz, chetda yuribdi hammasi. Qanday uxlaysan sen? Man bugun uxlaganim yo'q. Savol berib chiqdim o'zimga. Yurib, pogon kiyganlar nima qiladi? Bu mani vazirlarim nima qiladi? 220 ming tashqarida 174 ming ishsiz. Har bir viloyat rahbari, har bir rayonda to'rtta rahbari vijdoni bo'lsa, viloyat hokimiga kelib aytish kerak. 35-40% oyligimni man davlatga to'layman. Nimaga desangiz, har bir mahallada, har bir rayonda 15, 20, 30% chetda yuribdi. Ular uchun oylik olyapsizlar-ku. Nimaga ularni bir oyda bo'lmasa ham 2 oyda bir marta eslamaysizlar? Qayerda yuribdi u bechora? Qanday sarson sargardon bo'lib yuribdi? Uni muammosi qanday deb juda bo'lmasa bitta telefon qilib qo'ymaysizlar. Qarindoshing tinch, bolalaring tinch deb oyliklaringga topshirmagan bo'lsalaring ham.